2 aylikka 24 kuni oldi. Mavi lamjin bu bizning do'kon emas, bu mishada naq maydonda sotayotgan narsalar, ya'ni Javlon tarbiyalash markaziniki. Mana karavotlar va больничный 150 qo'ydin. Andan keyin ma o'rindiqlar 15 qo'ydin. Hammani olmasangiz 10 qo'ydin. Ha, andan keyin ma o'rindiqni 3 4 va manadan mana tanlab olasiz 30 qo'y, 50 qo'y. Andan keyin labordilar 100 qo'y, 150 qo'y, 200 qo'y. Mavsi 350 qo'y. Marjozda 40 ta 1 metr 20. Ha, Chuchay bayrami, Jujan bayram kelyapti. Baytar qildiganlar buni amdallari 40 qo'y, 30 qo'y. Kitap mangda, ha. Anani bir teshida tunur, tunur. Tamam. Ma bir to sapa, ma bir to, ma bir to sapa. 500 qo'y. Oy, ediki bu yerlar. Ma qalay tong 15 qo'y, hajot tong 10 qo'y. Ma 1 metr 20 da 2 metr 20 chiqadigan bu shu gang. Nima deymiz buni ya? Kont nima? Mustad qudimisi shabat yo'q. Bu holatda bu 300 qo'y. Andan keyin tunurlar mana mau o'tqalaydig'ini, mau to'rlig'i, tovuq o'tqalaydigan 1,5 ming, mau 2,5 ming. Ha, yengillari bor, qopdan chiqmagan. Hammasi to'jliq. Bu yerning o'rni Lamjin, ya'ni Javlon egilish ishlash bazasida, o'sha to'y jalaydigan va mushniki qishidlar. Lamjinda yo'l yoqasida, yo'lniki ust tarafida. Misha kelib, aka sizlar, bu bizning do'kon emas, bu yerda naq maydon sotadigan narsalar. Ma 15-20 tunur va hammasini do'p oladiganlar olsa, baho kelishkil bo'ldi, juma.